Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ashoblar bay'at qilgan paytdagi Abul Haysamni gapi, masalan, bay'atul aqabada aytiladi. Eng kichinasi bo'lgan qavmda. Bay'at qilingandan keyin Rasulullohga aytgan turib, eng kichina odam, yosh yigit o'sha 70 tani ichidagi eng kichinasi turib aytayapti: "Ey Rasululloh" degan. "Biz hozir sizga bay'at qilyapmiz" degan. Va bu bay'at degani bo'ldi, siz bilan biz bay'at qilib va'dalashganimizdan keyin bundan keyin bizga arab va ajam, qizil va sariq, qora hamma dushman degani. Qarang tushunchani. Eng kichkina odam aytayapti buni. Hammasi dushman degani. Ertaga sizda Alloh taolo agar zafar bersa, agar Alloh taolo sizga ishingizni rivojlantirib yorsa, yana siz bizni tashlab ketasizmi degan. Bizni tashlab ketasizmi deganlarda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, yo'q deganlar. Balin ad-damud dam val hadmul hadm. Qonga qon, jonga jon deydi-ku bizda. Xuddi shu ma'noga o'xshagan gapni aytdilar. Ya'ni men sizlardanman, sizlar mendan sizlar, tashlab ketish yo'q deganlar. Mana shu kundagi gap Abul Haysam uchun yozilib qolingan narsa bo'ldi. Yoki yana shunga o'xshagan voqea bir kuni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam uyda o'tirib qornilari ochqab chida olmasdan ko'chaga chiqdilar. Tashqariga chiqsalar Abu Bakr bilan Umar o'tirgan ekan. Nima tashqarida o'tiribsizlar desa, Rasululloh uyda chida bo'lmadi qorin ochligidan degan. Rasululloh aytdilarki, "Vallohi men ham shu holatdan chiqdim" dedilar. Eng yer kurrasidagi sayyid kishilar. Ya'ni Rasululloh va Rasulullohdan keyin Abu Bakr, Umar uchalasi. Keyin Rasululloh aytdilarki, "Yuringlar bir joyga boramiz" deb Abul Haysamning uyiga bordilar. Rasululloh va Abu Bakr, Umar bular muhojir bo'lib kelgan bo'lsalar, bularda bir bog'roqlari yo'q, tirikchiliklari yo'q. Ammo ansorlarda tirikchiliklari bor edi. Qo'ylari bor edi, masalan, qanchadir o'zlarining tirikchiligi bor bo'lgan yerlik odamlardi ular. Rasululloh, Abu Bakr, Umar mehmonga boryapti kishining uyiga. Eshigini taqillatsalar, xotini chiqqan. Abul Haysam qani desalar, bir yumush bilan ketuvdi, kiringlar deb xotini ham Rasulullohni ko'rgandan ichkariga kirgizgan. Birozdan keyin Abul Haysam kelib qolgan, kishi suvab kelgani ketganmi, ya'ni juda yaqin joydan. Ko'rib, o'shanda aytdilarki, "Vallohi yer yuzida mendan ko'ra mehmoni ulug' odam yo'q" degan. Haqiqatda shunday edi. Ya'ni hozir agar dunyodagi eng boy musulmonga bir kun senga Rasululloh mehmon keladi va Abu Bakr, Umar uchalasi mehmon bo'lib keladi uyingga desa, hamma narsangni berib yuborasan desa, rozi bo'lammi yo'qmi? Bir kelib uyingizda bir ziyofat, ovqat yeb ketsada hamma narsangizni berib yuborsangiz. Ana shunday haligi kishi shuni o'zi bildi, o'zi o'sha payt aytdiki, "Vallohi mendan ko'ra mehmoni ulug' odam yo'q" dedi. Yugurib borib xurmoni bir shoxasi bilan, xurmo hali tozalanmagan shoxasi bilan kesilgan holatda edi. Haligini terib, xurmolarini terib o'tirishga ham shoshilganidan shundoq shoxasi bilan quchoqlab olib kelib o'rtalariga tashladida, "O'zlaringiz ajratib xohlaganlaringizni yeb turaveringizlar, men hozir" deb qo'liga pichoqni olib qo'raga qarab yurdi. Rasululloh aytdilarki, "Suti borini so'ymagin, suti borini so'ymagin" dedilar. Mana bu ham kelajakdagi iqtisodni, ya'ni rivojlantirishga katta bir qonun, qoida bu. Suti borini so'ymagin dedilar va o'shanda bitta qo'yni so'yib keldi, tandirga xotini xamir qildi, nonni yopdi, qo'yni tandir qilib pishirdi. Olib kelib Rasulullohni oldilariga olib kelib qo'ydi. Rasululloh, Abu Bakr, Umar uchalasi yedilar. Rasululloh aytdilarki, "Qaranglar, uylaringdan och bo'lib chiquvdinglar. Alloh taolo sizlarni shunday suv bilan, xurmo bilan, qo'y go'shti bilan taomlantirdi. Qiyomat kuni bu ne'mat uchun so'ralasizlar" dedilar. Ya'ni o'sha kecha, o'sha kunduz Abul Haysam uchun qanaqangi kunduz bo'ldi? Agar o'sha kungi mehmondorchilikni Abul Haysamga aytsangizki, "Men Laylatul Qadrimni senga beraman, shunga almashasanmi?" desa nima deydi? "Yo'q, almashmayman" deydi. Ana shunday, bu bir misol bular. Bunaqangi narsalar sahobalarda juda ko'p o'tgan. Masalan, Uhud Talhaniki bo'ldi deyildi. Bu kishini agar Uhudda ko'rsatgan zabardastliklarini tarixdan o'rgansak, odam hayron qoladiki, bunchalik katta ne'mat odamga nasib qilganligini. Ana shunday soatlar, vaqtlar
sizni qalbingizdan kelib chiqib joyiga vaqtida joyiga qilingan amal har qanday sharafli vaqtdan, har qanday sharafli joydagi amaldan ko'ra afzal bo'lib ketadi.